Voy, orqasini nima ochmabman-ku rampaning. Voy. Yangi Audi вообще moshina, buni o'zi orqada chiqarish kerak. Voy, orqasini nima ochmabman-ku rampaning. Voy. Voy. Nima bo'ldi bu? Ye, onasini emsin. Voy. Nima qilamiz a buni endi? Kelib vur dedi mana bunda. Voy. Bagaj ham ochilib ketdi. Ye, bagaj yopilmayman deydi-ku. Voy. Nima qilamiz endi buni? Ustaga olib boramizmi? Necha pul ketadi, kim biladi? Hazil bo'lsa kerak a, hazil bo'lsa zo'r bo'lardi ya. Hazilda, конечно, ye.